Mana hozir havomiz yomg'irli havoga o'xshab turibdi. Ozginadan keyin balki yomg'ir yog'ib yuborishi mumkin, bilmaymiz. Va sizlar uchun atiga 50 ming so'm evaziga shunaqa yomg'irlarda ham, quyoshli kunlarda ham kiyishli variantdagi loferlarimizni, krossovkalarimizni joylashtirib qo'yganmiz, yengilgina. Qaranglar, 50 ming zo'rda, razmerlari 36 dan 40 gacha. Расцветка modellar turli tuman, qizlar, mana. Bunaqa variantlarimiz ham bor. Bular ham даже 50 mingdan. Bunaqa bog'li variantlari ham bor. Bular ham 50 mingdan. Kiyganda bor, oyoqda shunaqa yengil turar ekan, oyog'inglar prям mazza qilar ekan. Telari ham qattiq emas, yumshoq. Bu yoqda mana расцветка lari bilan joylashtirib qo'yganmiz. Ushbu modellarimizni ham 50 ming so'mdan bemalol tanlab olaverasiz. Bundoq ko'rgan odam 50 ming emas, 150, 200 mingga olgan deb o'ylaydi. Rostdan ham 150, 200 mingga sotilishi kerak bo'lgan modellarimiz klientlarimiz uchun 50 ming so'mdan. Yaqinlaringizga ham jo'natib qo'ying videoni.